kimyoviy reaksiya tezligi 20 test teng massadagi metanol va kislorodning yonish reaksiyasi natijasida 324 kJ issiqlik ajralib chiqdi va 12 g metanol ortib qoldi metanning yonish entalpiyasi metanolning yonish entalpiyasi bo'lish kerak bu metanol chunki mana ruschasida metanol deb aytayapti. masalada metan haqida gap aytilmagan lekin oxirida metan bo'lib qolgan shu yerda metanol bo'lish kerak metanolni yoqamiz ssh oh, uch osh ah. kislorod ishtirokida yonsa karbonat angidrid va suv hosil bo'ladi karbonat an gidrid mol chunki bitta uglerod bor bu yerda suv 2 mol hosil bo'ladi chunki 4 ta vodorod bor kislorodni yoniga 3 taqsim ikki qo'yaman ya'ni bu 1,5 3 ta atom kislorod bo'ladi bu yerda bitta bilan 4 ta bo'ladi bu tomonda ham 4 ta, suvda 2 ta, karbontangerita ikkita kislorodlar ham tenglashdi bu 3 taqsim ikki ho'p endi teng massada metanol va kislorod reaksiyaia ishtirok etsa deyapti 1 mol kislorod 32 ikki 3 uch taqsim ikki bu 1,5 degani 32 ni 1,5 ga ko'paytirsam 48 sakkiz bo'ladi reaksiya tenglamasi bo'yicha 48 sakkiz kislorod ishtirok etadi va reaksiya tenglamasi bo'yicha 32 ikki metanol ishtirok etadi ya'ni 1 mol 15-17 teng massada olamiz ikkalasini aytaylik ikkalasi ham 48 olingandi teng massada 48 sakkiz kislorod olingandi 48 sakkiz gramm metanol kislorodni hammasi reaksiyaga kirib ketdi kislorod qolmadi metanol bo'lsa 16 olti ortib qoldi ya'ni 48 dan 32 ni ayirsam 16 olti metanol ortib qoladi bu reaksiya tenglamasi bo'yicha va reaksiya tenglamasi bo'yicha 1 mol metanol yonganda qanchadir issiqlik chiqadi Plus quvda buni bilmaymiz a lekin bizga berilgan 12 ikki gramm ortib qolgan paytda o'n olti gramm ortib qolgan paytda qanchadir quv issiqlik chiqadi buni bilmaymiz o'n ikki gramm ortib qolgan paytda uch yuz yigirma to'rt issiqlik chiqar ekan bu quv degani ya'ni issiqlik yani chiqishi o'n oltini ko'paytirib uch yuz yigirma to'rtga o'n ikkiga bo'lsam reaksiya tenglamasi bo'yicha qancha issiqlik chiqishi kelib chiqadi Demek, bu yerda demak 432 yuz kelib chiqadi plyus to'rt bu quvda ya'ni reaksiya tenglamasi bo'yicha 432 g 432 ikki kilojol issiqlik chiqadi 32 g metanol yonganda ya'ni 1 mol metanol yonganda 1 mol metanol yonganda 432 yuz taqsim mol bu issiqlik chiqadi tashqi muhitga nisbatan bu plyus quda ya'ni a delta h ashga o'tkazsam ya'ni entalpiya so'rayapti entalpiya bu delta h da bo'ladi delta h barobar minus to'rt yuz taqsim mol ya'ni ichki energiyani o'zgarishiga nisbatan 432 yuz minus to'rt bo'ladi bu b variant